Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi, ya'ni pul muxlislari. Mana 26-27 chislarga xudo xolasa oyda oxirida viloyatga chiqaman deganman, ya'ni Qashqadaryo, Buxoro, Navoiy, Xorazm va Qoraqalpoqda zakazimiz bor. Telefonga chiqinglar degandim, chiqqanlar telefon qilyapti. Chiqmaganlar aytasizlar-da, prosta men qanaqa mashinada chiqishimni bilishim kerak. Isuzda chiqamanmi, Gazeldami, yo Lavodami, yo o'zimizning mashinadami? Shuni bilib olishim kerak. Hozircha o'zimizning mashinamiz to'lib turibdi. Agar yana qo'shimcha zakazlar bo'lsa, telefonlar bo'lsa, kattaroq mashina bilan chiqishga harakat qilaman. Shunga oldindan telefon qilsalaringiz, mana bu viloyatdagilar kim qanaqa 1 kvadrat, 2 kvadrat, 3 kvadrat, 4, 5 kvadrat har doimgidek oldingidek 3 kvadratlar kirib qo'yib syomka qilinadi. 1 kvadrat, 2 kvadrat olinganlar yo'l bo'yi berib ketiladi. Shuni aloqaga chiqsalaring, javobini hisob kitobini bilmoqchi edim. Keyin qanaqa joy tayyorlaylik deb telefon qilishyapti. Ko'pchilik qanaqa qalinlik 15 santimetr qalinlik kvadrati, misol uchun necha kvadrat olsangiz, o'shani 10 kvadratga ko'paytirib to'g'irlaysiz. Ya'ni qanday, misol uchun 3 kvadrat olsangiz, 30 kvadrat joy tayyorlaysiz, 3 metrga 10 metr. Shunaqa. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi. Sog' bo'lamiz.